Короче, bugun один win deyapman. Win windan, короче, ro'yxatdan o'tib chiqamiz полностью, nima nima qilish kerak. Mana bu yerda meni, короче, kanalim bor, o'zimni kanalim. Agar kim bonus bermadi, aka, unaqa bunaqa deyotganlar bo'lsa, promokod ishlamadingga deganlar uchun man pastda личка. Shunda yozasizlar, men полностью o'rgataman, nima nima qilish kerak, qanday bonus olish kerak. Mana men ham shu narsalarni shuni orqasidan olganman. Qaranglar, bolalar. Registratsiyani bosamiz, один клик или telefon nomer или email. Eng нормальный si один клик. Bosib chiqamiz. Kim qayerda bo'lsa, o'sha joy belgilaydi. Masalan, biz O'zbekistondamiz, O'zbekiston turibdi, O'zbekiston valyuta turibdi. Rossiya bo'lsa, Rossiya belgilaydi. Rubl, все. Oddiy rubl qiladi bu. ICFR. ICFR promokoddan ro'yxatdan o'tadi. Bo'ldi. 200% bonus beradi. Bonus bermasdan yozsin. Все. Sizlarda ham xuddi shunday chiqadi. Bitta rasm olib qo'yasizlar, bo'ldi. Qaranglar. Настройка ga o'tamiz. Hamma pul chiqarayotganda muammo bo'layotgan narsa bu tepadan настройка gacha. Hech kim uncha e'tibor qilmaydi. Ism, familiya, elektron pochta, telefon, yangidan bitta parol qo'yasizlar, bo'ldi. Keyin безопасность настройка ga o'tasizlar. Telefon nomer yana boshdan shularni qo'yib chiqasizlar, bo'ldi. Keyin autentikatsiya, autentikatsiyani qo'yib qo'ysalaring, pul chiqarayotganda juda tez chiqarib beradi, ham oson kod kirishi. Qaranglar. Pul kirgizmoqchi bo'lganlaringda Humo, Uzcard hammasi bor. Eng kami 5000 so'm bo'lishi kerak-da. Eng kami 5000 so'm. Ism, familiya или karta endi hamma har xil chiqaradi. Bizlar email chiqardi. Emaildan keyin karta so'raydi, karta kod keladi, все. Hamma narsa tayyor. Ha, pul yechib olmoqchi bo'lganlaringda ham Humo eng kami 25 000 so'm или 5000 so'm bo'ladi. Karta raqam, ism, familiya, mana bu yerga mana bunaqasi. Yonbosh, все. Yonbosh qilib qo'yasizlar, bo'ldi. Xuddi shunday. Ha, aka, bonus bermadi, ko'p ekansiz, unaqa bunaqa deganlar uchun вот личка. Bu yerda bizlar bolalarga har kuni pul tarqatamiz. 5 ming, 20 ming, 30 ming. Bir xil bolalarga даже undan ko'p ham ketgan, 200 ming, 300 ming ham ketgan. Mana bu yerda 20 ming, 200 ming qilib olganlar bor. Keyin bizlar o'zimiz oddiy shartlar bor. Shart qanday? Shunday любой ni скачать qiladi. Mostbet, 1xBet shunday kirib promokodini ro'yxatdan o'tadi, 10 ming so'm o'tkazib beramiz. Keyin o'zi ham bir 5 ming, 6 ming qiladi, keyin yana tashlab beramiz 10 ming so'm. Bu yerda hech kim yutqazmaydi. Все, bu yoq shunday, eng oson yo'li ham shu. Promokod esdan chiqmasin, iSphere promokod.